Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Surxon texnik ish kanali admini Baxtiyor do'stlar. Biz bugun mana Surxondaryo viloyat Sho'rchi tumani Ozod qishlog'iga keldik do'stlar, Ozod mahallasiga. Bir tuya, 3 toy, 5 ho'kiz, 30 ga yaqin mayda mollarimiz bor deyilgan do'stlar. Mana ko'ryapmiz, bir tuyamiz, bir toyimiz. Xayrli bo'lsin kanal admini, xayrli akam. Mana do'stlar, xudo xolasa videolarimizni to'ldiramiz. Bekor bosh bekorimiz. Zafar aka. Zafar aka do'stlar, bosh bekorimiz, kurashimiz juda ham katta. Pulni beringlarda chiqaringlar, o'spiringga o'tadi endi. Kurashimiz mana boshlangan do'stlar, o'spirinlarga o'tyapmiz. Sekin-sekin xudo xolasa to'liq videolarni kutasizlar. Albatta chiqaramiz. Mana 3 toy, 1 tuya. 5 ho'kiz, 30 ga yaqin mayda mol deyilgan bo'lsa ko'ramiz. Barcha-barchasini. Xudo xolasa bugun juda zo'r kurashimiz bo'ladi. 100 ming so'm puling bor, Abdulla polvonga borasan. To'g'risi zaman, Zafar aka do'stlar. Yosh bolalar chiqaryoringlar endi bo'ldi. Ko'rdak pul berdi. Zafar aka, keyin Zokir aka mana yordamchi bekorlarimizni tirlashga. To'y egalari. To'y egasimi akamiz? Mana do'stlar to'y egamiz do'stlar. Rahmat aka sizga kattakon. Biz Surxon avto 75 kanal adminimiz do'stlar. Aka biz mana xudo xolasa Angordan keldik. To'yni chiroyli qilib o'tkazamiz. Chiroyli qilib xudo xolasa. Ismingiz nima edi aka? Akbar. Akbar akamiz do'stlar, mana to'y egamiz. Xudo xolasa mana shunaqa chiroyli kurash beryapmiz. Chiroyli qilib o'tkazamiz shu bugun. Bosh bekorimiz Zafar aka. Xudo xolasa Zafar aka hamma biladi, chiroyli qilib o'tkazadi. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, kamchiliklarni kommentariyada yozasizlar. Xudo xolasa to'g'irlashga harakat qilamiz. 500 ming so'mlik sertifikat.